bu patsientkamizda matkani ovorish kerak degan taktika aniqlangan. 10 aprelda Mediofarm gospitalda operatsiya bo'lganlar. Diagnozlari симптомная множественная миома матки с центробетальным ростом одного из узлов, осложненная гиперполиминария, ya'ni laxta постоянно qon ketishi miomani dastidan desak ham bo'ladi, и осложненная анемия хронической легкой средней степени тяжести. Bularni biz 3-4 oy davomida o'sha aprelgacha operatsiyaga tayyorlaganmiz. Gemoglobin 84 dan ko'tarilmagan, 128 qilib keyin operatsiyaga oldik va alhamdulillah во время операции matka 11 cm edi. Bitta uzil judayam endometriga yaqin sentripetalniy rost bo'lgan и qon tomirlariga juda ham boy bo'lgani uchun risk кровотечения juda katta bo'lgan. Но shunga qaramasdan operatsiyamiz juda ham delikatni, akkuratni, rosa chiroyli o'tgan. 5 ta uzil olingan miomatozniy va hozir ko'rib turganimizdek 11 santimetrlik matkadan 4,5 santimetrlik absolutno sog'lom. Rubeslar juda ham chiroyli bityapti. Matka juda ham chiroyli yig'ilgan. Bularning histologiyasi доброкачественный miomatozniy uzil deb keldi. Endi hozirgi keyingi taktikamizni aniqlab oldik. Patsientamizni o'z ko'zimdan ko'rib turganimdan, UZIdagi rezultatlarimizdan juda ham xursandman. Spetsialno Bishkekdan oldimizga UZI qildirgani uchib ketdilar после operatsiya. Hammaga sog'lik tilayman и bunaqa rezultatlar doim ko'p bo'lsin. Chunki bu patsientkamizda matkani ovorish kerak degan taktika aniqlangan, lekin shularga qaramasdan bizni tanlab oldimizga kelib, yuzlari yorug' bo'lgandan, biz yuzimiz yorug' bo'lgandan men juda ham xursandman.